Bunun için tik durup su içme diyeceğim. Bunu sarardı sizge kızı mı? Karayla tik durup su içkeniz de su kentte tezlik bile hoşçakalın içek sesleri nasıl düşer. Bu yasa onu küçük ses kendi için yok geladı. Haberiyle bu serotonin germonu yani baş germonu, muhabbat germonu hoşçakalın içek sesleri nasıl şınlık kalatıdan işler çıkarladı. Şu germonla işler çıkarmışı tuz koyup koyadı. Germonun yetişmezliği organizmada etibar veriyle cinsel zayıflığa çağırdı. Tez boşanıp koyuşuyuz. Olabildiğinde ayı durmazlığı, hoşu, pasayışı bu organizmada serotonin germonu şu yetişik sorduğu hem boladı. Video yok ben bulsa like ve patlısını nasıl koyamaz. Videonu ise gerekli olan gibi yuvarlayız. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta oramizda qo'shtirna ichida seksopatologlar ko'payib ketgan. Mana mana shunaqa gaplarni menga yuborishibdi. O'sha doktorlarga men aytaman, soat anatomiya o'qiganmisiz? Men turib suv ichdim nima? O'tirib suv ichdim nima? Qanaqa farqi bor? Mani kechirasiz-u, o'sha dumbagacha bo'lgan joyim pastga tushganimdan o'tirganimda oyog'im bunda turganda orqalonga nima farqi bor? Onun mesela karkanaka anatomiyanı bilmediğim adamım biledik o. Yani turup içsem tez çıkarmıştı, oturup içsem su kem çıkarmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bizge sünnet buldu ki sen dedi oturup avukat yiyin, turup avukat yemeyin, turup su içmeyin, oturup yemeyin. Bunu alimler bu türlü başka omillerini ko'rsatib berishgan. Bunu hiç kanaka cinsi zayıflikka alakası yok. Mana şu bir nechta bola yuvarıptı. Şuna kamadı. Birinchidan o'sha serotonin harakatta oshqozonda emas, ichida davolarda ishlab chiqariladi. 10% 20% ga yaqin agar markaziy o'sha nerv tizimida ishlab chiqsa, davolarda serotonin ishlab chiqariladi. Harakatda xuddi shunaqa, lekin serotoninni u tikka turib suv ichganga hech qanaqa aloqasi yo'q. Triptofan degan o'sha siryoga bog'liq, triptofan bo'lsagina serotonin keyin ishlab chiqariladi. Ya'ni g'iş qilish uchun loy kerak degandagi, oldin o'sha loy bo'lmasa g'iş qila olmaysiz degandagi triptofan bo'lish kerak. Triptofan undan keyin bu doktor aytayotgandagi baxt gormoni emas, bu qoniqish gormoni hisoblanadi. O'sha baxt gormoni boshqa, bu dopamin. Dopaminni vabshe boshqa yoqda ishlab chiqariladi. Unga filnadrenalin kerak. Xo'p. Demak, bu yerda kerakli darajada sirio bo'lmaydigan bo'lsa deb aytamiz-a, demak sizda serotonin ishlab chiqmaydi. Qattan qosib bo'ladi, qayerda ishlab chiqariladi? Mana bu yerda shu bitta bolamiz o'shani yuborgan bola yozdi. Agarda deydi, nimani qalqinib ketishidan deydi, oshqozonni shunaqa jinsiy zaiflik bo'ladigan bo'lsa, aman nimada yuraman, mashinada rulda yuraman, oshqozonim doim qalqib yuradi, suv tushgandan battarku men, balki o'shanga impotent bo'lib qolgandirman debdi. Ya'ni odamni miyasini chalg'itib, bu doktorning gapini eshitgandan keyin odam shubhaligiga tushib qolib, "Men shunga shunaqa bo'lib qoldim, endi oshqozonim demak qimillatmasdan yurishim kerak ekan" degan narsaga borib qopti. Bu bo'lmagan gap, demak, bilvaring, o'sha serotonin harakatda bu jinsiy rag'batlantirishga to'g'ridan-to'g'ri yordam beruvchi o'sha qoniqish gormoni hisoblanadi. Uni kelib chiqishi harakatda miyada va ichakda bo'ladi. Ichakda o'tirib triptofan bo'lmasa, agarda triptofan kam bo'ladigan bo'lsa, serotonin kam ishlab chiqadi. Xo'p, triptofan yeyish kerak. Triptofan qatta bo'ladi desa, mana qattim sirli deymiz-ku. Qattim sirlida o'sha yog'larning ichida ko'p bo'ladi, shokoladning ichida bo'ladi. Triptofan o'sha yeganingizda o'zi bilasizmi, yosh bolalarga agar e'tibor beradigan bo'lsa, bola o'ynab ketib qolishadi haligi o'sha har xil kompyuterlarni, shokoladlarni yegan paytda yoki mana shunaqa narsalar. Chunki bolada o'sha triptofan tushgani bilan bolada darrov xursandchilik, o'sha bola o'yinga, raqsga tushib ketib qolishadi. Shuning uchun birinchi bo'lib o'sha suv ichishdan emas, bu odam sport qilishi, значит, harakatda bo'lmoqligi, o'sha triptofanga bo'y bo'lgan ovqatlarni yeyishi sizda serotoninni ishlab chiqarishiga va uni sizdagi o'sha
faoliyatingizni yaxshilab berishga olib keladi. O'sha saratonning ko'pincha yetishmovchiligi odamlar depressiya, kutuvchi nevroz holatiga o'ziga bo'lgan ishonch yo'qolishiga olib kelib qoladi. Shuning uchun o'sha bu narsaga e'tibor berish kerak bo'ladi. Endi o'sha ko'proq qalqonsimon biz agar yaxshi ishlaydigan bo'lsa, qalbga yetayotgan baxt gormoniga ham o'sha ma'lum bo'ladi. Terazin degan o'sha gormonimiz bor, buni tagida fenilalanin turadi. Agarda u ham o'sha mana harqatda aytamizki, baxt gormoni deb, chunki boshqa serotonin bilan dopamin kelovligisi bizani butun kayfiyatimizni, butun kundigiga javob beradi. Endi shu gormonlar qachon ishlaydigan bo'lsa, ko'pincha o'sha kechasi dam olganimizda, chuqur uyqu bo'lishgandagina yaxshi ishlab chiqariladi. Ya'ni sirkat o'sha ritmi deb aytamiz, odamni uyqusini chuqurligiga juda katta bog'liq bo'ladi. Agarda qanchalik siz chuqur uxlaydigan bo'ladigan bo'lsangiz, ana o'sha sirkat ritmlari o'zini joyiga kelib, sizda o'sha gormonlarni ishlab chiqarishi o'zini holatiga keladi. Eng birinchi buni dushmani yomon kayfiyat, bir narsadan qo'rqish, uyquni yomon bo'lishi, odamda harakatni kamayib qolishi, metabolik o'zgarishlarni paydo bo'lishi mana shu yuqorida aytib o'tilgan omillarga olib kelishi mumkin. Demak, inkor etmaymiz, o'tirib va ovqatlanish, suvni ovqatlanish shunaqa bo'lish kerak, bu sunnat, bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bizga qolgan o'sha sunnat amal bo'ladi. Lekin buni turib suv ichadigan bo'lsa, bundan jinsiy zaiflik bo'lib qoladi degan narsa, bu umuman savodsiz doktor gapi, umuman tibbiyotni bilmaydigan odamni suhbatdir. Bekordan bekor siz gapirgan gapingiz bilan agar bemorga miyasida xof tug'iladigan bo'lsa, unda o'zidan qo'rqib chaqirib qo'yadigan bo'lsangiz, sizni gapirayotgan gapingizdan foyda emas, faqat ziyon bo'ladi. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz bilan ko'pchilikni o'sha miyasida paydo bo'lib qolgan noto'g'ri fikrni o'sha yo'qotdik deb o'ylayman. Sizdan fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldirishingizni xohlardik. Va sizni kommentariyalaringizga qarab keyingi ko'rsatuvlarni tayinlaymiz. Eng asosiysi kanalimizga a'zo bo'lish yodingizdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.